Heyo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Alexman. Bugungi videoda biza mana shu o'yinni nomini bilmadim, lekin mana shu o'yinda o'ynaymiz. Bugungi videoda biza hamma mashinalarimizni kalitini birdan olib bo'lmaydi. Shuning uchun bitta-bittalab olib, hammasi mashinalarni ochib chiqamiz. Birinchi bu mana mashinadan boshlaymiz. Bundan oldin kuchayishimiz sabablari bor. Unga вообще katta mehnat ketgan. Bundachi, bundoq ochsanglar, mana bu yerda hojatxonamiz bor. Uy, qisqacha обзор. Hojatxona yonida hojatxonani раковина va hammomimiz. Oy, ana bu yoqda oshxonamiz, продукт lar qilsa bo'ladi, lekin men qilmaganman. Холодильник imizni ochsa bo'ladi. Lekin nima edi? Mana bu морозилка ochilmaydi. Ana muzlatgich. Mashinalarimiz pastda turibdi. Ochib ochamiz. Tushgan, ha. Kelsin. Bir bosamiz. Ketdi. Bundoq ko'ramiz, mana shu yerda eshikni ochamiz. Mashinalarimiz juda ko'p. Bitta bunimiz bor, bunimiz bor, lekin bu kalit bularnikimiz, bundan mashinamiz ham bor. Birinchi boshlagan mashinam mana shu bo'lgan. Hamma mashinaga erishishim sababi mana shu mashinada. Mana mashinani ochamiz, mana shu mashinaniki bu. O'tirib, qo'lni burib qaytib tushamiz. Mana bo'ldi. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, mana diskasiga qaranglar. Endi mana diskasiga qaranglar. Bir xil. Bunda lekin bitta narsani aytib o'tib ketaman, bunda bagaj ochilmaydi. Bularda ochiladi kapot, bagaj. Unda faqat kapot bilan bagaj ochilmaydi, qolgan hamma narsasi bor. Продукт ni bagajga soladi-yu, qanaqa soladi desanglar, u yoni shopper tomonni yonida bitta o'tiradigan joy bo'ladi. O'sha qo'yib продукт ni olib keladi. Keyin hammasini ana yashil narsa bo'ladi. Shu mana shunaqa yashil bo'ladi. Hamma bosadi, qo'yadi. Keyin 2 marta bosib olsanglar yeb qo'yadi. Mana birinchi boshlagan mashinamizniki, birinchi mashinamiz. Keyin bitta kalitsiz mashinamiz bor. U вообще legenda. Mana bu ochiq qolaversin, hech kim yo'q bab. Masalan, qo'shnilarim chiqardi. Soatga qarab oling. Sakkizdan 40 minut o'tibdi. Hozir 1 minut obunachilar. Hoppa, obunachilar ketdi. Bunga hali bamper qo'yishimiz kerak, oldi orqa. Ochamiz. Endi bunga ham xuddi shunaqa qilib, keyin xuddi shunaqa qilamiz. Keyin mana shu ikkitasi qilgungacha hozir zerikib qolasizlar. Shuning uchun keyin videoni yoqaman. Oxirgi mashinamizni ochishimiz kerak. Qizil mashina. Sizlarga o'rgataman. Endi lifehack emas bo'ladigan ish. Realistik yo'q. Obunachilar hozir bittasini ochib olib bo'ldi. Obunachilar, mana yana bitta narsasini ko'rsataman. Короче, shunaqa radio. Hozir ochib olgandan keyin mana shu mashina, mana shu qizil mashinani salonni ko'rsataman. Mana obunachilar, mana mashinamiz yangi. Endi yangi emas, yangi ham deb bo'lmaydi, eski ham deb bo'lmaydi. Короче, o'rtacha shuni olganman. Mana shu ko'k mashinamiz saloni, mana mashinamiz saloni bilan bir xil, lekin bitta ajralib turgani bor. Mana shu bilan keyin narigini ko'rdinglar, endi buni ko'ramiz. Mana obunachilar, ko'rganingizdek saloni mana bunaqa qilingan karpakinga o'xshab. Buni soat bo'lib qoladi, shuning uchun yurmayman. Tushamiz. Voy, rulni qarashdan chiqibdi. Salonni ko'rsataman. Mana saloni. Orqa salonni ko'rsataylik, mana. Orqa salon mana. Ko'rasizlarmi, orqada ham pechka bor. Shu komfortli mashinani oilabop mashina desa ham bo'ladi, lekin Cobalt sindiradi. Bu gapim bilan Cobaltchilar sizlar bo'lib qolmanglar. Mana mashinamizni oldi. Kapotni ochamiz, mana kapotini ko'rsanglar bo'ladi. Mana qanaqadir chizib qo'yilganga o'xshab xunukroq. Hozir bitta mashinamizni, eng zo'r mashinamizni olib kelaman, o'shani ko'rasizlar. Kapoti mana buniki. Ko'rganinglardek, buniki emas, endi chizganga o'xshaydi, lekin haqiqiy sal realistikroq qilib ishlangan. Hozir obunachilar. Obunachilar, mashinamni olganman. Bu mashina emas. Mana bu ikkalasiniki bu. Maniki hozir orqamda, lekin qo'rqaman. Qanaqa mashinaligini kommentariyaga yozib qo'yinglar. Mana shu yerga borgandan keyin hozir qornim mazini to'qlab olib, shu yerga borib mashinamni ko'rsataman. Bum, obunachilar. Mana bizning mashinamiz. Rangi bir xilga yoqadi, bir xilga yoqmaydi. Mana aytadi-yu Farhod Mannopov, peshin ter halol pul. Mana bu ham oddiy mashina emas. Mana salonni ko'rsanglar bo'ladi. Bu yasaladi. Mana har xil kapot, mana bunisini ocha oling. Eshigini, balonni faqat ham temirni o'zi qoladi. Mana bu, mana даже mashinasini ham olib tashlashadi. Mana mashinasini ham olib tashlashadi. Hamma yog'ini faqat bitta metall o'zi qoladi. Mana anaqani olib tashlashadi, rulni ham olib tashlashadi mana. Hozir mana faralarni olib tashlashadi, kamiga baferlarni olib tashlashadi. Mana ruli ko'rganinglardek, mana saloni, orqa saloni bu, orqa salon, orqa sidenasi, ozgina tilim chalkashib ketdi. Mana bunisini ham hattoki otib yuborishadi, topishinglar kerak. Mana buni yig'ganman. Mashinamiz ham bu yerda mana turibdi. Hozir bittasini joylashtiramiz. O'sha obunachilar, men qaysi aylanib kelmoqchiman, qaysi mashinamda aylanib kelishni tavsiya berasizlar? Bundami? Bunda borsam, как раз bamperni ham qo'yaman. Yoki mana yangi mashinamizdami, ya'ni ko'kimizdami, yo mana bu qizilchamizdami? Qaysi birini aytasizlar? Men o'zim haydab ketaman. Ya'ni tavsiya berasizlar, kommentariyaga yozing. Men mashina haydab ketaman. Men mashinaga Lada deb yozaveringlar. Ana qizil mashinaga, mana bunga Lada, mana bunga oq yozasizlar, ana Jiguli ko'k qizil yozasizlar. Bo'ldi. Shu nom yozish kerak. Rangga desam, bunga faqat Lada yozasizlar. Chunki buni Lada, ana Lada endi. Ketdik, ishga qilamiz. Obunachilar, bu yog'iga indamay gap o'tirishim mumkinki. Orada bitta-ikkita gapiraman, indamay gapirib o'tirishim mumkin. Videoni oxirida men polni vashitni, ana hammasini chiqaman. Mana shu videoda hammani obzor qilib chiqaman. Bitta narsa qolib ketadi, o'shani oxirida qo'yamiz. Uzr obunachilar. Mashinamiz Terminator. Menga unaqa deyapman. Mashinamiz o'lsa ham hech nima qilmaydi. Ishonaveringlar. Qizillar anaqasini ham ko'ramiz, bitta mazasini ham ko'ramiz, hamma qizillar. Bitta ko'raylik. Qo'yib qo'yaman. Keyin buni mazasini ko'ramiz, buni nima ko'ramiz. Bunda ozgina ko'pincha gapiraverishim mumkin. Buni qayerda olganimni sizlarga aytib beraman. Uy, shuni. Voy, qoch, qoch. Bu videoda, bu o'yinda odamlar ham Terminator ursa, mashinani olma qo'yib qimirlab ketadi. Esda. Shashlichini oldiga boramiz ana. Давай. Shuncha paytdan beri urmay endi urishimga. Bekor bo'ldi. Mana hech nima qilmay Terminator dedim-ku. Ey, yo'lingda yur. Yo'lni qilsam. Hop, hoppa. Eshitdinglarmi, signal chaldi. Bu degani yo'limiz qo'ssan degani. Bu degani yo'limiz qo'ssan degani. Qizil tezroqmi? Agar qizil qaysi mashina tanlaysizlar? Boyi ko'kkimi, qizillimi, oqqimi, ladanimi, jigulinimi? Nimaga brat? Bu pomidorli so'l. Mashinamizni sekin sakrab orqalanamiz. Давай. Hop, voy. Jig'maymiz. Obunachilar, mana shunaqa boq urilganimda, shu mashina, shu urilgan mashinani shunday yo'lini tutsam, shu squadda undan bilan boshlangan deb o'ylayveringlar, signal chalsa. Atidan qilmagan bo'lsam, uzr deyman. Ketdi. Uzr. Uzr. Obunachilar, yana bitta narsa aytib ketaman, bunda odamlar ko'rsatmaydi. Agar shu videomiz 5 ta like yig'sa, men mana shu ko'kimizni mazasini ko'raman. Qani bo'lmasam shu obunachilar keyin ana o'rtog'im uyi bor. O'rtog'im mashinasi u, men sotib olganman uni. Mana shu mashina shu o'rtog'imni uyini ko'rsataman. Keyingi videolarda shu ko'k mazasini ko'rib qo'yamizda. Mana shu qizilda boramiz, lekin ko'k birinchi mazasini ko'rib, keyin qizilda boramizda, shuni ko'rsataman. Qani bo'lmasam, agar ko'k mazasini ko'k bilan qo'shib, ana birinchi haydagan mashinamizdan mazasini olamiz. Agar shunaqa qilishimni xohlasanglar, videoga like bosinglar, ko'rganlar uchun rahmat. Obuna bo'linglar. Men hali ham 47 dan oshgan, 47 da obunachidan oshganim yo'q. Meni 50 ta qilib qo'yinglar, meni xursand qilib. Hammaga xayr, sizlar bilan Alex bo'ldi.